Assalomu alaykum, mana yangilar kanalda qanday obunachilar? Qaniz bo'lmang. Azizlar, yana bir bor xush kelibsiz. Hurmatli obunachilar, bugun e'tiboringiz markazida katta hovlini e'tiborlarga havola etamiz. Ushbu hovlimiz 18 sotxona bor, 8 xona uy bor, yashashga tayyor. Hurmatli obunachilar, ushbu hovliga qiziqib turganlar bo'lsa, marhamat, yugurib-yugurib aylanib tomosha qilamiz. Anondan keyin qolgan ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Sizlarga ta'riflanayotgan mana bu 18 sotxonali hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ushbu hovlimizda ko'rib turganingizdek barcha sharoitlar yaratilgan. Kommunal tarmoqlar, suv, svet, gaz muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Ko'rib turganingizdek alohida mana bunday oshxonasi ham mavjud. Bu yerda esa yakka uy ichida sanuzil bilan. Bu yoqda esa ikkita uy dalis, ikki xonadan to'rxona mavjud. Hurmatli obunachilar, eng asosiysi ushbu hovlimizni mana bunday juda ham katta maydonga ega bo'lgan bog' ham bor. Bu yerda 50 dan ortiq turli mevaga kirgan daraxtlar ham bor. Agar ushbu hovlimizga qiziqqanlar bo'lsa, tashrif buyurishingiz mumkin. Albatta qayerda deyishingiz joiz. Namangan shahar, Qizil ko'prik dahasi, Bodomzor ko'chasida joylashgan. Qayerda? Mo'njal, Paxtalikko'l sanatoriyasining shunday orqasida. Qiziqqanlar, zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilingda, uy egalari bilan bog'lanib zudlik bilan xarid qiling. Hurmatli obunachilar, vaqt yo'qotish yo'q. Harakat qilamiz. Doimgidek sizlarni Namangan uylarida kutib qolaman. YouTube, Instagram, TikTok va Telegram ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib boring. Xayr.